Mana bu soch 2 kunlik soch bor, boshqa joyda qildirib kelganlar. Mana bu kapsulani qaranglar, joylashtirganini qaranglar ahvolini. Xullas, bu sochni biz bugun yechamiz, boshqa talab kapsulyatsiya qilamiz. Bu silikon kapsulalar o'rniga итальянский kapsulyatsiyalar qilib turib, korreksiya qilamiz. Terlikdan qo'rqasizmi? O'zimdan chiqaraman bo'lganda. Mana shu kerakli. Bir oyda oshib turadigan. Chiqarmaganmi? Так, bunga kapsula qilamiz. Ozgina soch tashlab qo'ysak, yana bir turadi. Вот, tepalar. Tepalarni ko'rsating deb bo'ladi. Aha, boshladik. Yana bitta qiling. Ha, ovozlarimni qiling, qiling. Tozalamaydi. Ovoz ovoz bilan qo'yaveradi. Shu o'sha klientlar yoqtiradi, живой manligimni bilishadi. Bo'ldi, rahmat bo'lsa.